Agrosanoat O'zbekiston iqtisodiyoti uchun katta ahamiyatga ega. U fermerdan xaridorgacha bo'lgan ko'plab o'zaro bog'liq ishtirokchilarni birlashtiradi. Biroq ko'pincha shaffoflikning yo'qligi, ishlab chiqarish standartlarining yo'qligi, qishloq xo'jaligi sohasida axborotning yetishmasligi, sifatli mahsulotlarni topishdagi qiyinchiliklar va mijoz topish kabi muammolar noqulayliklar tug'diradi. Assalom Agro shu muammolarni hal qilish uchun yaratilgan tizim bo'lib, u barcha ishtirokchilarni bir ilovada birlashtiradi va ularning ishini uyg'unlashtiradi. Ilovaning asosiy xususiyati dalalar xaritasi bo'lib, undan real vaqtda dala holati, shamol yo'nalishi, hasharotlardan ogohlantirish kabi ma'lumotlarni olish va ilova orqali o'simlikni rasmga olib, darhol mutaxassislar yordami bilan o'simliklarning zararlanishini oldini olish imkoniyati mavjud. Ammo faqat sog'lom hosilga ega bo'lish yetarli emas. Har bir fermerga agromaslahatchilar, qadoqlash xizmati, sug'urta, bank xizmatlari, transport va logistika, yuridik xizmatlar, marketing va albatta mijozlar kerak. Assalom Agro har bir soha mutaxassislarga bir-biri bilan o'zaro hamkorlik qilish, qulay shartlar asosida o'z xizmatlarini ko'rsatish imkoniyatini beradi. Tizim har bir to'lov xavfsizligini ta'minlaydi va firibgarlikni bartaraf etadi. Xalqaro xizmatlar bilan integratsiya esa yangi xalqaro mijozlarni vositachilarsiz topish va biznesingizni yanada rivojlantirish imkonini beradi. Assalom Agro qishloq xo'jaligi sohasidagi sizning ishonchli hamkoringiz. App Store va Google Play'dan ilovani yuklab oling.